Yo'ldagi suhbatlar. Rauf Tolib. Ayt-chi, buncha jilmayib kulyapsan, quyoshjon. Ola bulutlar yo'qdir, qara, tip-tiniq osmon. Toshdan toshga sakrab soy, qayoqqa shoshyapsan, hoy? To'xtab turayin qandoq, meni kutar dala, bog'. Ey qush, nega sayraysan tinim bilmay tongi payt? Ona yurt go'zalligin kuylamay bo'larmi, ayt? Ey niholjon, ne uchun qarsak chalar yaprog'ing? Shodman, chunki hosildan egilgandir butog'im. Tog'jon, sen buncha yuksak, senmi osmonga ustun? Oh, bilsang, inson qo'li mendan ham yuksak, uzun. Ey gul, buncha tovlanib o'zingga beryapsan zeb. Boqqaningda bolajon, ko'zlaring quvnasin deb. Shamol, qayga chopyapsan, seni quvlarmi birov? Axir qancha ishim bor, bo'lmas bormasam darrov. Bog'bon ota, siz buncha shod xandon. Hosil bu yil mo'lu ko'l, bolajon.